Kobaltni motorini shunga qo'yib beribdilar degan gaplar chiqib ketdi-da. Yo'q, Bu bo'lmagan. Kobaltni motorimi bu? Yo'q, endi ochib ko'rsangiz, galing ading. Ha, ochib ko'r, ochib men bu yerni ochib beraman. Masalan, sen motorist bormisan? Ha. Bilasanmi shuni? Hop, bilaman. Qani, yana Kobalt motormi shu? Ko'rinishidan o'xshaydi, litraj ham bir xil, lekin umuman boshqa konstruksiya. Ha, ichini xarakteri boshqa. Boshqa konstruksiya. Kommentariya yozib qoldiringlar qani, Damas 3 olganlar bormi yo Damas 3ni qiziqib yurganlar bormi, xarakteristikasini 100% o'rganganlar bormi hozirgi kunda? Buni motori Cobalt motormi? Bu hozir 1.5lik motor. Bu Damas 3 avtomashinasini 1.2lik motor ham bor. Ko'p odam 1.2lik motorni xarid qilib turibdi, заказ berib qo'yibdilar. Hozirgi kunda ko'rib turganingizdek, oqshom o'tgan yil 15 tanasi kelgan bundan. Hozirgi kunda nechasi qoldi? 300 qoldimi, 2simi? 300 qoldimi? Уже shunda dadera qo'ysangiz ham bir 2ni qo'ying. Meni obunachilarim kelib so'raydi. Men sizga запас da bir 10ni qo'ying dedim-ku. Ha? Shunday bo'lam endi 4 tanasi уже buyuk oladilar mana hozir. Tayyormi? Addush. Ana 10 dona запас da qo'yinglar jonim. Bo'ldi, 3 tanasi xudo buyuk sotib bo'lsang, ertaga ishlataman men keyin. Necha turibdi hozirgi kundan necha so'm to'lab olib turibdilar buni? Eng kam summa necha so'm bilan kelsalar bo'ladi? Damas uchimiz hozir наличие da shu 149 lik variant, ya'ni 1,5 атмосферный pozitsiyasi 8 o'rindiqli tayyor и грузовой van pozitsiyasi tayyor. Xo'p. Bu mashinamizni xohlasalar naqd pul olib ketsalar bo'ladi, xohlasalar kamaytirgan foiz stavkasini avtokreditda chiqarib ketsalar ham bo'ladi. Misol uchun, shu Damas 3 mashinamizda eng kami 44 million so'm bilan ketsalar bo'ladi. 5 yildan kredit olsalar bo'ladi. Masalan, necha so'mdan tushadi har oy? Misol uchun 5 yildan bo'lsalar 22,99 foizdan chiqadi, 2 million 900 ming so'mdan to'lab boraveradilar 5 yil. 5 yilda, ha? Zo'r. Shunda ko'ri 44 million bilan xarid qilib bilan undan boshqa taklifing ham bormi? Undan boshqa yana taklifimiz bor. 38-39 million bilan ham Damas 3 mashinada ketsalar bo'ladi shu pozitsiyasini. 38 million so'm bilan ham, ha? Keyin uni oylik to'lov 5 yil bo'ladimi uniki? 3 yil, 4 yil, 5 yil chiqarsalar bo'ladi. Ha, 3 yil, 4 yil, 5 yil, ha. Ha. Yurtdoshlar ko'rib tursa, xohlasangiz 38 million so'm pul bilan ham Damas 3 avtomashinasini xarid qilib ketsangizlar bo'ladi ekan. Gap yo'q lekin. Men o'xshim, men yo 44, 44 deganiga 38 lab bo'lmakan, 35 lab bo'lmakan deb turadim. Yo'q, bor. 38-39 million bilan ham olib ketsalar bo'ladi sug'urtasi bilan. Oddiy shu lekin.